Mana xudo xohlasa ishimizni boshladik kecha. Mana shuni до конца qirib oldik. Установка qilib. Mana shuni. Endi nasib bo'lsa mana bunisini qiryapmiz. Qiramiz, xudo xohlasa. Hozir bolalar mana sim tortyapti. Polni balkon ramkalarigacha qilyapmiz. Altoplast 6000 seriyadan. Mana bolalar sim tortyapti. Nivelirlarni qirib, tayyorlab oldik, xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mana shu pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin.